Так, assalomu alaykum hurmatli qadrdonlar. Mana bugun Rossiyadan yetib kelgan mollarimiz. Российский номер. 2 etaj. 2 etaj. 105 ta mol ekan bu yerda. 2 etaj. Tepasi polni Mickey Mouse. Pasi Greenford. Simental bilan Greenford. 8 sutka yo'l yurib kelyapti. 8 sutka, 9 sutkada O'zbekistonga kirib keldi. Bugun 7 fevral, soatimiz millari oltidan o'ttiz besh ta o'tyapti. Videoni joylayapmiz mana. Xudo xolasa kelaverasizlar. Manzilimiz Toshkent viloyati Qibray tumani Mayskida Sherzakani fermalarida bo'ladi. Chorvachi brat, like bosib, podpiska bosib qo'yinglar. Xudo xolasa kelsanglar, like bosib, podpiska bosib qo'ysanglar, Sherzakaga kelib Chorvachi brat nomidan keldim desanglar, ozgina siylab beradi, o'tib beradi, o'tib beradigan joyi bor. Agar meni kanalimdan kelsanglar, like bosib, podpiska bosib qo'yinglar, xudo xolasa. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Mana haqiqiy tozalari kelgan. Ah, jonivor, ah. Jonivor ana. Mana. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.